Zabur 118 sano. Qanday baxtlidir sofdillik yo'lidan boruvchi ilohiy qonun bilan yuruvchi kishilar. Baxtli odam. Uning baxtga erishishi uchun nimaga intilishi kerak? Albatta inson avvalambor baxtga erishtiradigan yo'lni bilib olishi lozim. Bu yo'l sofdillik, ya'ni ilohiy qonun yo'lidir. İlahi qonunni Xudo İsrail xalqiga beradi. Sening butlaring bo'lmasin. Xudoning ismini bekorga tilinga olaverma. Odam o'ldirma, zino qilma, o'g'irlik qilma va qo'shning, qarindoshing mulkiga ko'z olaytirma. Chiqish kitobi 20-bob. Parvardigorning sof ilohiy qonuni insoniyatning g'arazli maqsadlariga qarama-qarshi qo'yiladi. Inson baxtga erishaman deb ilohiy qonunga amal qilsa, u haqiqatdan Xudoning nigohida baxtlidir. Lekin bu yo'lni tanlamay, o'zi belgilagan, sofdil bo'lmagan baxtga erishmoqchi bo'lsa, oxir-oqibat Xudovand belgilagan baxtga erisha olmaydi. Chunki inson vujudi tarkibi bo'yicha gunohkor. Bunday gunohkor odamdan qanday qilib sofdillik yo'lini qidirish mumkin? Axir, botqoqlikdan qanday qilib musaffo, toza suvni olish mumkin? Demak, inson o'z nigohini, harakatini va maqsadlarini ilohiy qonun ostonasiga qo'yishi lozim. Shunda Qodir Xudovandning qonuni odamni baxtga erishtiradi. Baxtlidir Xudovand shahodatini saqlab, chin qalbdan Xudoga intiluvchilar. Odamlar baxtga, huzur halovatga olib boradigan narsalar qimmatbaho buyumlar, oltindan, kumushdan yasalgan zeb-ziynatlar, shohona uylar va mashinalar deb hisoblashadi. Va bu mol-mulkini ko'z qorachig'idek asrashga harakat qiladi. Ey inson, axir sen asramoqchi va ko'paytirmoqchi bo'layotgan buyumlar bir kun eskirishini, uylar uvalanib ketishini bilmaysan. Xudovand sening bu boyliklarga ega bo'lishingga qarshi emas. Lekin bu xazina sening qalbingda Xudoning joyini egallamoqchi bo'layotgan bo'lsa, Xudoning g'azabi keladi. Chunki inson Parvardigori olamga ko'rsatishi lozim bo'lgan hurmat, sajdani va shukronani unutib qo'ydi. Bunday paytda odamning vijdoni qiynaladi. Vijdonni bekitmoqchi bo'ladi. Bosim bilan ushlab turmoqchi bo'ladi. Lekin vijdon hamisha odamning nohaqlik qilayotganini aytib turadi. Insonga Xudo yaxshi imkoniyat berdi. Xudovand shahodatini saqlab so'zlari. Shahodat nima? Bu insonga Parvardigor bergan haqiqat yo'lidir. Iso Masih aytadi: "Men yo'l, haqiqat va hayotdirman." Bu baxtni izlayotganlar bor va izlamayotganlar bor. Lekin har bir inson bu baxtni izlash imkoniyatiga ega. Chin qalbdan Xudovandni izla. Sof yurak bilan yaratgan egamga intilgin. Qodir egam uzoqlarda emas. U odamzodga juda yaqin. Rabbi odamga toza qalb bera oladi. Bitta voyizxon yosh yigit Isoga o'z hayotini topshirayotganida quyidagicha ibodat qilishni maslahat beribdi. Xudovandim, menga yuragimni ko'rsatgin. Bu yosh yigit voyizxondan juda qimmatli maslahat olganini ta'kidlaydi. Bugun har birimiz yuragimizni Xudoga tekshirishga imkon beryapmizmi? Ba'zan biz o'zimizning qilgan ishlarimizdan mamnun bo'lmaymiz. Xudo esa buni biladi. Shuning uchun har birimiz Rabbimizga chin qalbdan intilsak, unga sajda qilsak, u bizni o'zgartirib boshlaydi. Iso Masih hayotimizni mazmunga to'ldiradi. Shundagina biz o'zimizdan va hayotimizdan mamnun bo'lamiz. Chunki biz
baxt nasip etish qudratiga ega Xudovandga murojaat qilyapmiz. Isoga yaqinlashayotgan har bir insonni gunohkor his tuyg'ularini, ehtiroslarini Iso o'z xochiga mixlaydi. Bizdan talab qilinayotgan narsa unga butunlay ishonish. Xudovand yo'lidan yurishdan boshqa oliy yo'l bormi bu dunyoda? Aslo yo'q. Parvardigor yo'li jannatga olib boradigan yo'ldir. Xudovand yo'lida yursang, sen qonunsiz ishga oyog'ingni burmay yurasan. Har bir odam qonunsiz ishning natijasini yaxshi tushunadi. Qonunsiz ishlar avvalambor Xudoga qarshi qaratilgandir. Yaratgan egam qonunsiz ishlarni jazolashi aniq. Imonsiz odam bu qilmishlari bilan Xudoning g'azabini, hukmini sotib oladi. İmanlı adam ise bu gazaptan kurtulgan. Ama biz gapirgan sözler üçün, kılgan her bir hareketimiz üçün cevapgarmiz. Şu cevapgarlikni yaxşı düşünüp alışımız gerek. Eski ahdda berilgan ilahi kanun, yangi ahdda yangi ikkita amir bilen almashdi. Xudoni bütün kalbin bilen, bütün ongin bilen ve bütün vücudin bilen sevgin. Özgani o'zin kabi sevgin. Rabbimiz har birimizdan unga o'xshash bo'lishimizni kutyapti. Hayot tarzimiz ham Masih hayoti tarziga o'xshash bo'lishini u kutyapti. Sizdan ijobiy bir narsani kutayotgan odamni rozi qilganmisiz? U odam qanchalik quvonadi siz ijobiy javob qaytarsangiz. Rabbimiz ham uni xursand qilishimizni kutyapti. Shoshiling, Xudoni mamnun qilishga. Amin.